Gugurt Show Redmi almashtiruvdik. Gugurtni Qoraqalpog'istondan chiqib ketmasdan turib Xorbek aka, assalomu alaykum. Bugun aka Redmi'mizni nimaga almashtiryapsiz? To'xta. Masla-ku. Yengimi? Yengimi? O'shanga o'qiman. Nima bo'pti o'zi? Qoraqalpog'iston nima qilyapsizlar? Ilhom aka, joningiz sog' bo'lsin. Odamlar ishonmasa-chi, ochaylikmi? Ochaveraymi? Davay. Pulum bo'linmagan. Davay. Qani? Voy, Dubayga tushib ketdi. Voy! 200 so'mlik gugurtdan qaranglar, bir kunda nimaga chiqib ketdi, voy. Masla. Men rostdan kutmadim. Xorazmliklar endi maza qilar ekan-da, aka. O'sha videoga like bosib, komment yozgan odamga nanam o'ynatib beraman. Xullas, komment yozinglar o'rtoqlar. Kommentda kimmi like ko'p bo'lsa, o'shanga telefonni chiqartirib olamiz. 2 kunda chiqartirib olamiz. Da. Qarang hozir 1 2 3 deyman, Xorazm deysiz. Chunki bizning keyingi manzilimiz Xorazm. 1 2 3 Xorazm!